Bo'ldimi? Olgin. Hozir, bir bo'ldi. Sal yaqinroqdan sen-chi. Ko'ripliroq qilib olgin. Oshoshmay tur. Sozlab olay. Yaxshi. Yaxshimisizlar, bolalar? Assalomu alaykum. Sizlar adashmasam Instagramda qo'shig'i trendga chiqib ketgan qo'shiqchi bo'lsangiz kerak-a? Ha, shunday, shunday. Xullas, bir haftadan keyin bir yaqin og'aynimizning to'yi. Borib o'sha mashhur qo'shig'ingizni aytib berasiz-da. Do'stimizga ajoyib sovg'a bo'lardi-da. Nima deysizlar shunga, bolalar? Bo'ldi, bo'ldi, boradi. Albatta boradi. Boradi. Yaxshi, unda sizlarni ham kutamiz. Bo'pti. Bo'pti. Mayli aka. Omay qara, jindimisan? To'yga kechga xato tuzgiroq kiyimim ham yo'q-ku. Qana qilib boraman? Ye, nimaga siqilasan? Bizda bormiz, ayu. Ha, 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 to'g'ri. Yaxshi kunda menga qo'shilib quvnaydi, yomon kunda menga qo'shilib yig'laydi, tirgak bo'lib jonini hech ayamaydi, do'stlarim bor, yukim yerda qolmaydi. O'tib ketar mansab u dunyo boyliklar, tashlab ketar o'sha soxta yaqinlar, chin do'stlarim yonimdaligingiz yaxshi, ayirmasin bizlarni qo'shiq alamlar. Do'stlarim bor, aslo qo'qilmayman. Do'stlarim bor, boshimni egmayman. Do'stlarim bor, nomardga yalinmayman. Do'stlarim bor, do'stlarim bor. Yomon kunimiz endi ko'klarga yetar bizni qo'limiz. Omon bo'ling qiyomatli do'stlarim, sizlar bilan yorug' bizni yo'limiz. Mol davlat o'tkinchi o'tib ketar, omading kulsa do'st bo'lib ketar. Yaqinlaring u jigarlaring ham qotilsang ustingga ketar. Do'stlarim bor, aslo qo'qilmayman. Do'stlarim bor, boshimni egmayman. Do'stlarim bor, nomardga yalinmayman. Do'stlarim bor, do'stlarim bor. Do'stlarim bor, boshimni egmayman. Do'stlarim bor, nomardga yalinmayman. Do'stlarim bor, do'stlarim bor. Ye, tabriklayman do'stim, tabriklayman. O'xshadimi? Ha. Ye, do'stim, tabriklayman. Rahmat. Qalay olyapsanmi? Gap bo'lishi mumkin emas, boplading do'stim.